Assalamu alaikum ana Özbekistan, assalamu alaikum aziz yurttaşlar, var mısınız, aman mısınız? Yara bir kutluğ tan, saadetli kun hamamızgi mübarek olsun. Ramazan kayıtı mübarek olsun aziz yurttaşlar, hürmetli Nazım Apacan. Assalamu alaikum kadir baland, kadir donlar, bana şunday mübarek kunlarda siz bilen uçraşış baktı bizge nasip etkeniden Anvarcan bin hoya mamnunmiz. Jaloliddin Rumi hazretleri aytadılar ki, hiç kimnin menden hafa bo'lishini istemeyman. Aynı kunlar, kimnidir dilini ağrıtken bo'lsangiz, uzur suraş ayyomi, hastalardan xabar oladigan, uzur soraladigan, dasturxonlar to'la to'kis bo'ladigan kun barchangizga azizlar muborak bo'lsin. Bir so'z bilan aytganda ezgulik va mehr muhabbat, muruvvat ayyomi muborak bo'lsin. Yaşamoqdan zavq olib yashash kerak inson. O'shanda nimanidir o'zgartira olish imkoni bo'lar ekan. Hayot esa o'zgarishlarni sevadiganlarni yaxshi ko'rar ekan. Shunday ekan hayotda sevimli bo'lish, qadrli bo'lish saodati hammamizga nasib qilsin. Bu kunlarga kimlar yetdi, kimlar yetmadi, yetkazganiga, ko'rsatganiga shukronalar keltiramiz va niyat qilamiz. Bu tarix sahifalariga, qolaversa video tasmalariga muhrlanyapti. Keyingi xudo xolisi yillardagi, keyingi yillardagi ulug'ayon kunlarda, Ramazon hayotlarida ham diydor ko'rish saodati hammamizga nasib qilsin. Mana shu zavq, mana shu shavq hech biringizni hech qachon tark etmasin. Bugun Anvarjon Azimov aytmoqchilar ko'rsatuv boshqacha bo'ladi. Sababi nimada? Meni qiziqtiryapti shu. Sababini birozdan so'ng bilib olasiz. Sababi o'zimga ham shunaqa, bilasizmi? Hayit ayyomlarida siz qayerga ko'proq shoshilasiz? Ota-onamni uylariga, qadrdonlar, yaqinlarni bag'riga, Buxoroga, Sharifga. Ey Buxoro, lojubardi gumbazing ko'ksi maro, senga hamma, sen esa bir ishqa shaydoyim. Men ham Surxon haqida she'r aytaymi? Aytingda endi. Dehqon haqida aytaman. Dehqon yangi qishloq, rizq ulashar ommaga, qadim nomi chag'aliyon, nomi mashhur olamga. Biz ham asli Dehqonning farzandimiz avvaldan, shahrimizning ko'rki uchun kurşamız azaldı. Ey yaşam, yaşam devam ettireyim. Ya mihmanlarımız konuştu mu? Bu tıplasta itaklar, bu ya saf saf uşaklar, tufrağını ardaklar, her uğlanı Buxoroni. Bugün benimki şiir şeker buladı. Şiir bayram bugün bayram. Bayramda bayramona kayfiyat buluş kere. Albatta, albatta. Aman aman, endi boshlandi azizler. Bugün hakikaten ardakli san'atkorimizni ijodiy kechalarni o'tkazsak. Yaxshi bo'lardi, çünkü ekran karşısında oturgan muhlis bu insonni haqiqatda sog'inishgan behad falsafiy fikrlar sohibi, go'zal qalblarni zabt etib bo'lgan qo'shiqlar ijrochisi aytmayman, qo'rqmang, aytmayman, uzoqlashmang. Yaqin daqiqalarda u inson bilan yurakdan suhbat qilamiz. Maza qiling. Qo'shiqlarga to'yamiz, didorlarga to'yamiz. Raqs qilamiz. Va qizig'i e'tiborli jihati shirin taomlarga to'yamiz. Bugun bizda ham hayit haligi dasturxoni, biz ana kelin ko'rishga, kuyov ko'rishga bormaymiz. Boramiz, ko'rsatuvdan keyin boramiz, boramiz. Unda ham ulguramiz. Hammasi o'zimizda xullas. Kelin ham bor, mana kuyovim bor, mana hammasi bor. Xullas azizlar, bayramni biz bilan birga nishonlang. Hozir esa kuylash navbatini bizni ajoyib iste'dod sohibi, do'stimiz, ijodiy hamkorimiz bo'lgan Dostonbek Rustamovga beramiz. Dostonbek, qanday qo'shiq ijro etasiz? Xush kelibsiz, bayram muborak. Assalomu alaykum, bayram muborak bo'lsin. Nozim aka, Anvar aka, sizlarni ko'rib turganimizdan juda xursandmiz. Rahmat, biz ham. Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Bugun yoshligimda o'zimga suyukli bo'lib kelgan ustozimiz Mahmud Namozovni sog'inch qo'shiqlarini tayinlab kelganmiz. Didimiz bir xil ekan. Qani, eshitamiz ruxsat bersanglar. Qani, marhamat. Sutday oqshom qo'ynida vasling umidida zor seni intiq kutarman. Sahargacha men bedor sutday oqshom qo'ynida vasling umidida zor seni intiq kutarman. Sahargacha men bedor sayhu falakdan oyni olib beraman. Yulduzlardan bo'yningga marjon taqib qo'yaman. Istasayhu falakdan oyni olib beraman. Yulduzlardan bo'yningga marjon taqib qo'yaman. Oqmoqda-ku umrimiz shu tinimsiz soydayim qo'shiqlarim turfa qil
nolaklar neydeyim. Gaflette kalıp bir kum İzlep bime kaydasız. Umur utup gitgen say bilsen bari faydasız. İstesen kufalekten ayını alıp veremem. Yıldızlardan boynuya marcan takıp koyamam. İstesen kufalekten ayını alıp veremem. Yıldızlardan boynuya marcan takıp koyamam. Sen kufalekten ayını alıp veremem. Yıldızlardan boynuna marjan takıp koyamam. İstesen kufalekten ayını alıp veremem. Yıldızlardan boynuna marjan takıp koyamam. İstesen kufalekten ayını alıp veremem. Yıldızlardan boynuna marjan takıp koyamam. İstesen kufalekten ayını alıp veremem. Yıldızlardan boynuna marjan takıp koyamam. Marjan takıp koyamam. Ey tüm inayet et yaram eyleme hum. Ey tüm inayet et yaram eyleme hum. Biraz dilimni faş etip kılma tügün. Gördüğüm keçe ne kadar uzun buldu keçe. Gördüğüm keçe ne kadar uzundur keçe. Ey vaslı misal tülüm uzun bul uzun. Ey vaslı vasal tülüm uzun bol, uzun edane. İstesen kufalekten ayını alıp veremem. Yıldızlardan boynuna marjan takıp koyamam. İstesen kufalekten ayını alıp veremem. Yıldızlardan boynuna marjan takıp koyamam. İstesen kufalekten ayını alıp veremem. Yıldızlardan boynuna marjan takıp koyamam. İstesen kufalekten ayını alıp veremem. Yıldızlardan boynuna marjan takıp koyamam. İjodkorni o'zi asl mutaxassisni fikri baribir menga qiziq bo'lgan bo'lardi. Bugun bayram, bayramlarda mo'jizalarni kutamiz Anvarjon. Albatta. Mahmud aka hech qachon xafa bo'lmaydilar. Mahmud aka shunday yoshlarga, shogirdlarga hamisha nima deydi? Yo'l ochganlar, doimo samimiy munosabatda bo'lganlar va ishonchim komil Dostonbek ham shu Mahmud akamizga bo'lgan muhabbati, muhabbatlari, ixloslari tufayli shu qo'shiqni ijro etdilar. Yomon emas. Menga yoqdi misol. Yoqdimi? Ana endi Dostonbek, bu aytdim-ku, oldin bilmagan bo'lsalar ham bugun eshitdilar. Beixtiyor bugun mana shu ijroga o'zlari nima deydi? Hamohang bo'ldilar va baho ber bo'ldilar. Hozir natijani bilib olamiz. Demak, kutilgan mehmon san'atkorimizni davramizga chorlaymiz. El sevgan va elni sevgan ustoz san'atkor. O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston xalq artisti Mahmud Namozov, marhamat. Amor, amor, amor.
Juda xush kelibsiz. Bayram muborak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush ko'rdik sizni. Hozir kadr ortida Rustam Doston Rustam qo'shiq aytayotganlarida har xil holatga tushdingizda o'qib turdim men shaxsan. Sizni yaxshiroq bilgan bir jurnalist, muxlis sifatida o'zingiz ayting. Bo'ldi. Ta'sirini. Endi bari yoshlar aytgani ham yaxshida. Endi shu demak shu qo'shiqlarga qiziqqadi. Qo'ldan kelgancha aytdi. Xursandman. Bular endi o'sha meni konsert variant konsertda aytganman, o'sha konsert variantimdagi chiqishda aytgan. Konsert variantida hozir Anvarjonim hayron qolgan bo'lsa kerak, oxirida bir paytda bo'ladi-yu konsert. Ha. Yaxshi ketgan paytida improvizatsiya kelib qoladi. O'sha paytda o'sha improvizatsiya aytdim. Eytin inoyat et yana aylama qon biroz dilim. Demak haqiqiy muxlis ekan. Konsertingizgacha ko'radi. Yo, siz ham. Doston keling, qo'llaridan oling, ha, do'stlar. Yo. Lekin qaysi davraga borsak ham shu sog'inch aytib bergin deb boy aytganingizdek kamida bir 3 marta. Ha. Albatta ettirishadi-da. O'zlari bor to'yda 10 marta, 15 marta eshitganman-da. Ustozimiz sog' bo'lsin. G'oyibona shogirdlaringizdanmiz. Sizni juda yaxshi ko'ramiz. Martabangiz bundan-da ulug' bo'lsin. Biz shogirdlarga shunaqa go'zal yo'llar ko'rsatib turish har doim nasib qilsin, ustoz. Sog' bo'ling. Rahmat, do'stim. Sizning ijodingizga ham omad, ustozlarning yo'lini bersin hammamizga. Anvarjonning o'zlari ham haqiqiy muxlis ekanlar. Shunday, ha. Shunaqa qilib qarab turdilar-da, Rustamjon aytayotganda. Qo'shiqlar bilan katta bo'lganman-da. Endi mana shu ko'rsatuvga chaqirganda ham juda xursand bo'ldim. Haqiqatan Anvar ham meni shu yaxshi shunaqa muxlislarim bo'lganligi uchun, muxlisim va shu bizni ijodimizga befarq bo'lmaganligi uchun. Endi bugun mana bu studiyaga kelib sizni ko'rganimga bu ya'ni shu xursandchiligimga yana ikkita narsa ikki marta qo'shildi. Chunki Anvarjon qanchalik biladi biz Nozimaxon bilan menimcha bir ming yillik qadrdonlarimiz ha qanaqa ko'rsatuvlar birgalikda kechasi kunduzi har xil paytda ko'rsatuvlar qilganmiz. Xursandman bugun mana shunaqa bir yaxshi kunda. Ko'nglimiz yarim edi, to'ldi endi. To'ldimi? Xursandman mana shunday bir ulug' ayyom kunlarida mana shunaqa yaxshi insonlar bilan, yaxshi shu xalqimiz bilan diydorlashib shunaqa imkoniyat tug'ilgandan albatta avvalo sizlarga rahmat aytaman. Sog' bo'ling Mahmud aka. Endi xalqimiz Mahmud akamni o'sha Surxon ohanglari bilan yaxshi tanidi. Surxon folklorini, baxshiyona yo'llar bilan-da. Shu haqda to'xtalib o'tsak, sizni elga tanitgan qo'shiqlar bor. Shulardan boshlasak bugun termalardan. Rahmat. Anvarjon, to'g'risini aytsam, ijodkor sifatida odam boshqa qo'shiqlar ham aytgisini keladi, boshqa yoki bo'lmasa mana shu hozirgi yoshlar yoki bo'lmasa o'sha atrofimdagi sozandalarimgacha ham bunaqa qo'shiq aytaylik deydim. Yaqinda o'ylab qoldim. Haqiqatan shu surxoncha qo'shiq agar men aytmasam, meni ijodimda bu xuddi bir yetimdek qoladigandek bo'ladi. Chunki el, yurt shu surxon yo'nalishi bilan mana shu qo'shiqlar bilan meni tanidi. Albatta bu munosib taqdirlandik boshqa. Shuning uchun Xudo bir qancha umr bergan bo'lsa harakat qilmoqchi bo'lyapman endi faqatgina shu iloji boricha shu Surxon yo'nalishidagi folklor yo'nalishidagi nafaqat bu Surxon yo'nalishi deb ham kattaroq aytmoqchiman. Shu millatimizni shu folklor yo'nalishida qadriyatlariga shu ko'proq urg'u berishni o'zimga maqsad qildim. Juda ham to'g'ri. Juda ham to'g'ri yo'l, to'g'risiz-da. To'g'ri, endi sizga albatta yoqadi. Juda ham to'g'ri. Buxorochada ham aytib beraman sizga. Aytasiz. Jarayonda Mahmud aka bizdagi ma'lumotlarga qaraganda siz yo, ma'lumotlar to'xtatib turaylik. To'xtang, xalqimiz so'r. Mahmud aka bugun bilasizmi, 10 tala qo'shiq aytadilar. Men nima demoqchiman? Rayhon ashulalar raqs ansambli haqida gapirmoqchiman. Ha, mayli. Noto'g'ri ma'lumot aytib qo'ymay dedim. O'zingdan kuchli jurnalist bilan ko'rsatuv olib borish kerak. Nom berib shu qo'shiq haqida boya to'xtaldik. Bitta eshitaylik shu qo'shiqni, undan keyin suhbatlashamiz. Mayli, mayli, keyin. Shiru shakar dedim. Mayli, roziman. Shiru shakar. Roziman. Bugun bayram yoshlarga imkon beramiz, Mahmud aka. Demak, hozir biz o'zimizni ham, xalqimizni ham, muxlislarni ham ko'p ilhaq etmasdan sahnamizga Mahmud aka nom olib taklif qilsak-da, qarmaqaman. Thank you.
qoshlarga so'yladim armonlarimning og'riqdan ingranib qoshlar yig'ladi Taqlarga söyledim alamlarım niye Ökürüp ökürüp taqlar yıkladı yana Söyledim hasretlerim niye Taş yürek adamdan Sada çıkmadı Yar yara Kani kelingchi, sağ bo'ling. Bugun bir olam taassurotlar, bir olam haligi ijro repertuarlardagi eng sara kuy qo'shiqlardan bahraman bo'lamiz. Go'zal suhbat ham bo'ladi. Aytishadiki, uchrashganingda yaxshi xotiralar qoldirgan insonni qadrla. Siz o'shanday qadrlaysiz, chunki siz qo'shiq aytayotgan paytda, sel bo'lib aytayotgan paytda biz ham sel bo'lib o'tirdik. Filologiya fanlari doktori, professor 50'den ziyod Hazrat Navoiy haqidagi ilmi risolalar muallifi, 7 akademik asar sohibi dadajonimni esladim. O'sha hayit kunlarida oila bo'lib yig'ilishardik va mana shunaqa go'zal qo'shiqlarni Hazrat Navoiy g'azallariga bastalangan qo'shiqlarni tinglardik, hayajonlanyapman. Bolalikka qaytganday bo'ldim. Tashakkur shunday xotira, shunday go'zallik uchun. Rahmat. Avvalo bu qo'shiq shu ko'pchilik sevib tomosha qiladigan Chimildiq kinosiga yozilgan soundtreklardan bittasi. Bu alohida tema, lekin qo'shiq haqiqatan bizni bir ijodkor sifatida odamning o'zining dardi, o'zining qarashi, o'zining shu xalqqa, muxlislarga aytmoqchi bo'lgan gapi. Qadriyatlar borda, Anvarjon, urf-odatlar, shunchaki Mahmud Namozovning qo'shiqlarini tinglab bo'lmaydi. Ozgina qiziqdikda, siz o'zi soz chalishdan xonandalikdan soz chalishga o'tib ketgan ekansiz. Rayhon ashula va raqs ansamblida o'sha maktab paytlarida qatnashgansiz, keyin o'qishni tugatib, 12 yil. Men sizni shunaqa tushundimki, siz meni baribir o'sha qishloqda qishloqsiz. Endi buni hamma ko'pchiliklar biladi. Albatta o'sha Surxondaryoda hozir Uzun tumani bo'lgan, Uzun tumanida Rayhon ashlva raqs ansamblida katta bo'lganman. O'sha birinchi ochilgan kunidan to shunaqa yosh paytimda, o'sha maktab o'quvchi paytimdan o'sha ansamblda ishtirok etdik. Albatta eslab o'tishim kerak, Abdusattor aka Jo'rayev ustozimiz mana shu ansamblni birinchilardan tuzgan va o'shanda biz yoshgina bo'lib qatnashganmiz, qatnashib va keyin o'sha sabab bo'lib mana universitetda o'qidik va hayot yo'limiz mana shu san'at bilan bog'liq bo'lishiga o'sha Rayhon ansambli sababchi bo'ladi.
Endi mana qishloqda ilhom manbayi. To'xtang endi. Opaning qishloqqa sidraysiz. Biz qishloqdan olib kelaman bu yerga. Shaharga keldim. Mana poytaxtga keldim. Qishloqdan keyingunga qadar qishlog'imni aytmaydilarmi? O'zingiz shu qo'shiqni ishonasizmi? Anvarjon, kechiring meni, hayajondaman. Bunaqa ochiq suhbat qilmaganman hech qachon Mahmud aka bilan. Opam shu qo'yib ketaman deymasiz. Siz nima qilasiz? Şahsen kasetada işleyen paytımız bulgen şu kuşaklarımızda. Kursatuda hem bulardıyo şapkasıda işletilerdi. Şimdi şu kadar olup borup koyasız uzingiz. Kelgin kelmeydi de. Şimdi kanaka icra etiş mümkün. Şuna kadar borup koyuş için. Kışlak. Bugün bilmem, bu kişi açılıp gitti. Buna kıymas ettiler. Sen hem de hem de geçtin. Üstad şakır dediler. Sizi kurup açıldım. Yaşı da, maalesef. Balbata hazır, biz yine Mahmud Namazlık'ın sahne gitti çarlayımız. Şok koşuk bulsun. İlacı bulsun, gülparilerden bulsun. Dumburamlardan bulsun. Kays koşuk bulsun. Şok koşuk bulsun. Mazak bırakın bir şeylik. Bugün bayram, el yurtta kette toy, hayat ayamları. Halkımız bana sevinç bilen kuzeti yaptı bizden. O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston xalq artisti Mahmud Namozov keladi. Marhamat. Örgüleyin canım bulan. İyi geceler.
maza kıldım. Bitti çeçe yetişmedi de. Hay hay. Çeçeni yine çakırsın bu dedikim. Yine abarıp koydular. Yine o şakka. Hakem abar yaptılar. Yine siz hop geliyorsunuz. Geliyorsunuz. Kursatuğumuz yakışık kefiyata devam et azizler. Uzaklaşıp gitmen çünkü hamas aldığında. Hazır ise bizde nabat. Reklam edeyim. Hakamat. Vay Firuze, Ortacan sen misin? Hami, mamacı sen misin? Yakışı mısın? Konuşmaya gelmemiz gibi anca bobdi. Ha, yapırmanımız ne etesen? Yıkma kutuyorsunlar mı? Ha, bu da halısı, üçüncüsü. O zor ki Ortacan, tabikliyim ben. Rahmat, o zinde farzantlardan ne işte bobdi? Sen ham, o zinden köpeyip etken dursana. Farzandli bo'lish nasib etmayotgan kishi uchun bu eng og'riqli savol. Shunday emasmi? Ammo o'zingizni ayblashga shoshilmang. Chunki aynan shu haqida siz Tomoshabinlar, aman aman dasturi davom etadi. Yana bir bora barchamizga ulug' ayyom bayram muborak bo'lsin. Mana mehmonimiz O'zbekiston xalq artisti Mahmud aka Namozov bilan bugun mana shunday bayramda diydorlashib turibmiz. Ularni go'zal san'atlardan bahraman bo'layapmiz. Ustozimiz Nozimaxonim Vohidova mana yetkazganiga shukr. Birinchi hayitini birga kutib olyapmiz, opa. Ko'p yillar birga kutib olish nasib qilsin. Donishmandlar bu borada nima deyishgan? Donishmandlar aytishadiki, odam ikkita narsani qadriga vaqtida yetish kerak. Bu salomatlik va yoshlik. Biz ko'rib turibmizki, siz ikkalasini ham me'yorida ushlagan san'atkorlardansiz. Siz yoshni oshirgansiz. Rahmat. Tanimadim ko'rganda tanimadim chiqmagan. Rahmat. Siri nimada? Sog'lom turmush tarziga rioya qilasizmi yo maxsus bir tavsiyalaringiz bormi? Bu savol siz o'zingizga beringda, o'zingiz bilasiz-ku javobini. Birinchi siz javob bering, keyin qo'shaman. Yo, sizdan o'tib bilsa deyolmayman. Mahmud aka, rostdan sport bilan shug'ullanasizmi? Yo, raqsga ko'p tushib turasizmi? Nima qilasiz? Tinmayman dedik-ku. Ana, ishlaysiz. Ishlayman. Ishlaysiz. To'ppa-to'g'ri. Ish bo'lmasa o'zini topib olaman ishda. Ana. O'shanda rohatlanasizda. Shunday. O'lgan hujayralar qiriladi. Ish bo'lsa bo'ladi, bo'lmasa o'zini topib olaman. Bo'sh kunim yo'q. Ana. Nimadir bir narsa bilan band bo'laman. Siz shuning uchun bir faylasiz telefon ham paytingizda ham, degan paytingizda
Nimadir bilan band yurgan bo'laman. Opa ham xuddi shunaqa to'rtta joyda ishlaydi. Yo, aynan biz qo'ng'iroq qilgan paytda doim band bo'lar ekanlar. Yaxshi. So'nggi 1-2 oyda umuman javob bermadingiz. Yaxshi, bayram kunida kechirdik. Rahmat, bayram kunida kechirdik. Anvarjon, opa siz endi bir shamollab kelasiz. Shunday qilaymi men? Shamollab chiqib ketsin. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mahmut aka nega xursandsiz? Nega xursand bo'lasiz? Ketmang hech qayerga. Opam uchun bugun biz opamiz uchun, Nozim opamiz uchun hayit dasturxonini tuzaganmiz. Mana uning boshida diyetolog olimamiz o'tiribdilar. Yonlarida mana shu somsalarni, ko'k somsalarni muallifi turgan singlimiz Sevinch xonim, yashang, qalblarga sevinch bag'ishlayman deb, ko'zlarga shunday surur bag'ishlayman deb kelganlar. Sağ bo'lsin, aman bo'lsin. Bir gaplashib. Bitta Nozim opam ketishni o'rganib. Hamma gapni gapirib bo'ldingiz. Men nima deyman borib endi? So'rang, qanday qilishdi ular? Rahmat. Bu cho'qqiga qanday nima bilan kelgan so'raydigan narsalarni so'ra olay. Yo'l bering unda. Chiqaraman marhamat. Rahmat, katta. Men boringizga shukr. Mayli, sizlarni xoli qoldirib qizlarga ketdim. Mahmud aka, dardlaringizni aytib oling. Siz ham chimildiq bo'lib ketdingiz. Xudoga shukr. Assalomu alaykum. Zerikib qolmadingizlarmi? Shunaqa shohona dasturxonni ko'rgandan keyin istasang istamasang tanovul qilging keladi. Tabiiyki ayollarni bezovta qiladigan qanaqa xastalik keladi, Maftunaxon? Albatta shirinlikka talab birdan oshib ketishi, ya'ni ayollarimiz ko'proq erkaklarga nisbatan shirinlikka o'chiroq. Buni natijasida ortiqcha vazn bilan ko'plab muammolarga kelishadi, albatta. Bu muammolarni yengishda albatta inson o'zini tana holatini o'rgangan holda men bugun qancha ovqat yeya olaman yoki qancha shirinlik yeyman va uning kaloriyasini sarflashim kerak degan narsani ham ongiga singdirish kerak. Demak, yeding, yotding emas, harakat qilish kerak, ishlatish kerak. Albatta. Chunki inson dietologiyaning ham har xil yo'nalishi bor-da. Sportivniy dietologiya, psixologik dietologiya, klinik dietologiya. Mana shularni hozir hammasini etapma-etap hozir 3-chi institutida o'qiyapman. Birinchisi sportivniy dietologiya, keyingisi psixologik, hozirgisi klinik dietologiya deb. Bunda inson tanasiga birinchi o'rinda o'ylaganman sportivniy dietologiyada umuman hamma narsa cheklanadi, faqat qaynatilgan mahsulotlar, mevalar ham me'yorda deb o'ylaganman. Aslida inson tanasiga hamma narsa kerak. Me'yorda, balanslashgan va vaqtini bilgan holatda. Va kasalliklarga qarab inson tanasini aynan vitamin, qaysi vitaminga talabi bor yoki qandli diabetmi, oshqozon ichak bilan muammolarmi, har bir narsa o'rganilib, tana holatingizga mos holatda sizga ovqatlanish tartibi tuzib berilsa, siz hech qachon ortiqcha vazndan aziyat chekmaysiz. Endi aytishadiki, organizm so'raganini berish kerak. Organizm ko'p narsa xohlaydi. Albatta, nafsga qo'yib bersak, juda ham ko'p narsa xohlaydi. Biz agar chiroyli qomat, sog'lomlik, tiniq yuz, hamma-hammas kerak bo'lsa, o'zimiz uchun o'zimiz kurashishimiz kerak. Nafsimizni ustidan yengib, sog'lom ovqatlanishga e'tiborimizni qaratishimiz kerak. Chunki hozirgi vaqtda juda ham orada mayda chuqumlab yeydigan mahsulotlar bozorlarimizda ko'payib ketgan. Buni natijasida hozir kasalliklar ham kasalxonalarga boring, navbat o'chirat topa olmaysiz. Aslida taktubiga tushsangiz 80% noto'g'ri ovqatlanish buni. Taktubi. Xo'p, qanday tiyilish kerak? Aynan hayit kunlarida albatta, aynan bayram kunlar, xo'p, o'ziga ruxsat bersa ham, lekin qolgan kunlarda ham inson o'sha balansni ushlay bilish kerak. Masalan, bir kun ko'p yeb qo'ydik, uning kaloriyasini sarflashimiz kerak. Biz qachonki iste'mol qilgan ovqatimizni kaloriyasini sarflamasak, o'sha kuni u bizning yog' zaxiralarimizga yig'iladi. Bu demoqchisizki, singlim, kechirasiz. Sifatingizni bu ovqatlarni bugun yemasligimiz kerak. Yo'q, yo'q, yemasligimiz kerak. Aytyaptilar, yaxshilab eshitsangiz aytyapti. Eshitmadim. So'rang deb qoldingiz. Eshitmay qoldingiz. Bu demak, mana shu somsalarni yemaymiz, to'g'rimi? Diqqatni bu yoqqa qaratamiz. Bitta taktikasi bor. Siz doimiy sog'lom ovqatlanishga harakat qilaman desangiz, birinchi o'rinda men eng yaxshi ko'rgan narsam bu uyingizga bozorlikni to'g'ri qilib keling, o'zingizni majburlang. Mana bir haftaligim, mana ko'katlar, mana sabzavotlar, mana meva, mana bu dukkaklilar, mana go'sht mahsuloti. O'rganasiz. Ha, ana shunga siz
Opkelmaganingizdan keyin uyga bir haftada bir marta shirinlik kiritaman. Tartib kerak insonga. Hayotimizga tartib kiritsakgina, bozorlikni to'g'ri qilsakgina biz umuman qiynalmaymiz. Endi ayollar shirinliklarni oshig'i ko'rsa chidolmaydi. Shirinlikni yegandan keyin uni kesadigan biror bir mahsulot ham bormi? Bizda hozir mana shu bitta noto'g'ri tushuncha haqida aytib o'tmoqchiman. Qancha go'sht mahsulotlari, bukib, xamirli narsalarni yeb turib, so'ngra kokteyllar, seldreli, yana limonli kokteyllar ichsam o'zaman deb shunaqa tayyorlab ichishadi. Lekin aslida bu xato. Chunki tasavvur qiling, bunda ham kaloriya bor, seldreda ham, bodringda ham, pomidorda ham. O'zi yuqori kaloriya yedingiz, uni ustidan yana yuqori kaloriyani beryapsiz. Agar siz ozish niyatida bo'lsangiz, kokteyllarni tana ochroq holatda bo'lganda ichsangiz, u ozishingizga, ya'ni yog'larning parchalanishiga yaxshi yordam beradi. Hamma narsa aytganimdek, siz borgan sari sog'lom ovqatlanish haqida bilaverganingiz sari qaysi narsani qaysi vaqt yeyishni o'zingizga bilib qolasiz. Va me'yorini. Men asosan klientlarim bilan, o'sha kasallarim, mijozlarim bilan individual ishlayman. Ya'ni tana holati qanaqa, yog' darajasi qaysi qismiga ko'proq yig'ilgan. Aslida ham shunday bo'lishi kerak. Aslida ham har bir odam alohida odam. Ha, hozirgi vaqtda lekin bu sal muammoli bo'lmoqda. Ya'ni guruh-guruh, katta-katta marafonlar, hamma ayollar bitta guruhda. Men shu narsalarga qarshiman. Har bir inson tana holatini o'rganib, u qandli diabetmi, semizlikni qaysi darajasida u inson qaysi mahsulotdan o'zini tiya olmaydi? Sababi nima o'sha mahsulotlardan o'zini tiya olmasligi? Masalan, shirinlikni aytyapsiz, o'zini tiya olmaslikka sabab bor. Balkim gemoglobini pastdir, D vitamin bilan muammolari bo'lishi mumkin. Shularni o'rganib, tana holatidan kelib chiqib ovqatlanish ratsioni tuzsangiz. Demak, mutaxassisga murojaat qilish kerak har qanday holatda. Sog'lomlashtirish sohasi bo'yicha ishlaydigan shifokor Feruzaxon aytdilarki, juda bo'lmaganda ishimiz ko'p-ku tig'iz, bu ishdan u ishga yuguramiz. Yaxshi o'zingiz sevgan musiqani qo'yib, 3 daqiqa mobaynida rohat qilib raqs qilsangiz, butun dard g'amlardan mosuvo bo'lasiz. Endi Sevinch xonim, bayram dasturxoni uchun maxsus salat tayyorlashni o'rgatmoqchisiz, ha? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men hozir omlet tayyorlayman. O uchun menga brokkoli kerak, tuxum kerak va sir kerak bo'ladi. Qancha muddat kerak bo'ladi? Muddat 4 daqiqa. Endi tezkorligingizni sinaymiz, ha? Omlet tez tayyor bo'ladi, to'g'rimi? Boshlaymiz unda. Bu nima uchun, qanaqa foydasi bor aynan bahorda? Brokkoli juda ham foydali. A, B, C vitaminlar bor. Tuxum esa belok bor, jiltokda vitamin E bor. Brokkoli kir Nozim opa inson tanasida keraksiz yog'larni kesadi deb keldi. Chunki kaloriyasi juda ham past brokkoli karamdoshlar oilasiga kiradi, ya'ni karamning bitta turi 100 grammda 34 kilokaloriya bor. Juda ham kaloriyasi past, ozishni xohlagan insonlarga juda ham yaxshi foyda beradi. To'ydiradi, lekin to'yganday bo'lib turasiz. Ha, marhamat. Sizga mumkin. Sizga mumkin. Siz jim o'tiring. Shuncha narsani qanday bilasiz demanda, qayerda o'rgangan bo'lgansiz bu narsalar? Hozir birinchisi bu Rossiya davlat natsionaliy akademiyada sportivniy dietologiyani tugatganman. Undan so'ng Rossiyaning psixologiya institutida psixologiya dietologiya va undan so'ng hozir Qirg'iziston davlatida dietologiyani haqiqiy klinik dietologiya bakalavr yo'nalishida o'qimoqdaman. Rossiyada shunday kelinimiz bor ekan, biz bilmaymiz. Demak, bu tavsiyalarni aynan omon-omonda doimiy berib borsangiz bo'lar ekan. Chunki bitta ko'rsatuv doirasida shuncha ma'lumotni hazm qilish, ha Mahmud aka qabul qilish juda ham qiyin esda olib qolish. Shuni aytamanda, dietologiya degan fakultet bormi? Albatta. Bor. Yangi vaqtda bor. Hozirgi vaqtda juda dolzarb, chunki borgan sari semizlik ko'paymoqda bozorlarimizda. Kletchatkasi kam, ya'ni ustidagi qobiqlar mana. Oddiy qarang, ilgari mana shunaqa oppoq unli mahsulotli, oppoq shirinliklar bo'lmagan. Qora non. Dietologiya deganingiz bu meditsina bilan bog'liqmi? Albatta. Bevosita. Demak, siz o'qishni bilasiz. Albatta. Hamma narsani biladi u kishi. Yo, demoqchimanki, o'sha meditsina bilan birga bu, ha? Meditsina bilan birgalikda albatta inson tanasini o'rganganingizdan so'ng u insonning tanasida qaysi vitamin kam, qaysi mineral kam,
suyaklar bilan qanaqa muammo, insulin bilan qanaqa muammo, oshqozon osti bezi nima, qaysi garmon, tunda uxlaganingizda qaysi garmon ajraladi, qaysi oziqani yesangiz siz oson, yosh, yengil ko'rinishda, chiroyli qomatda yurasiz, hamma-hammasi aslida o'rganilib. Nima uchun Yevropa davlatlarida har bir insonni o'zini dietologi bo'ladi? Ya'ni maxsus dietologi bo'ladi. Ular bilan maslahatlashgan holda tana holatini chiroyli saqlaydilar. Har kuni sizga qo'ng'iroq qilsam, "Maqsuda bana assalomu alaykum. Yetar bo'lgan. Nima Şunaqa ratsionar tayyor nimadan o'tgan, nima deydi? Sinovdan o'tgan, tajribadan o'tganlar bo'lsa, akamga berasiz. Yasha. Rahmat, rahmat. Keyingi dasturlarda ham mana shunaqa nozik, kerakli ma'lumotlarni berishingizga ishonamiz. Hamkorligimiz davom etadi. Bayram muborak bo'lsin. Sevinch xonim maxsus taomni tayyorlashga shay bo'lib turibdilar. Men yordam bermoqchiman. Yordam bermoqchiman. Ha, hozir navbatni Mahmud akaga bersangiz, unga qadar biz omletimizni tayyor qilishga ulguramiz. Musiqa sadolari ostida bo'lsa taom yana ham lazzatli bo'ladi. Anvarjon, o'rganing. Qora xohligi labdagi asl bog'i
arman bolgunca kelib canım neyim olgunca Allah'tan ferman bolgunca kelib canım neyim olgunca Sırafın sürünüm çalgınca yey kalandar bolganım bulga Sırafın sürünüm çalgınca kalandar bolganım bulga Kalandar bolganım bulga Kalandar bolganım bulga Bir rahmat Mahmut Öpüye Hanım'sa sağ olun. Bir oda kan sinirimiz genç katta rahmat. Qo'shiq zo'r bo'ldi. Bizning sahnadagilar ham juda go'zal o'ynadi. Anvarjon e'tirof etmadilar, o'zimiz o'zimizni e'tirof qilamiz. Bayram muborak bo'lsin. Go'zal raqsimiz uchun o'zimizga tashakkur. Sog' bo'linglar, baxtimiz yo'q bo'linglar. Bizning etimiz tayyor bo'ldi, mana. Mana hammani ishtahasini ochib yubormaslik uchun alohida kesib o'zimiz yeymiz, keyin sizlarga yana ko'rsatamiz. O'zi bir kichkina amaliyot o'tkazgan. Marotaba qayta-qayta aytayotganingizga hayron qolyapman. Bir endi gazimiz sog'lom turmush tarzi bizga qiziq, sog'lom ovqat yeyish uchun shuncha shirinliklardan keyin mana shunday taomni tavsiya qilamiz, Sevinch xonim. Rahmat. Rahmat. Rahmat kattakon, yana tashkilotlaringizni kutib qolamiz. Rahmat. Biz esa ko'rsatuvimizni hashpash sahifasi bilan davom ettiramiz. Taom qanday chiqqanligi unga baho berish Nozimaxon Vohidovaga topshiriladi va shu sahifa asnosida ular buni tatib baho beradilar. Rahmat. Hashpash, marhamat aziz do'stlar. Biz yana efirdamiz. Omon-omon davom etadi. Mehmonimiz Mahmud Namozov. Ular faqat qo'shiq kuylash emas yoki do'mbira chalish, soz chalish emas. Ular yoza bilish o'sha iste'dodlari, mahoratlari ham bor. Yaqinda mana kitob yozdilar. O'shanga ham to'xtalib o'taylik. Endi qonda bor-da, ukalari shoir, musulmon namoz, kitob yozishingizga ham balkim o'sha yoshlikdagi, bolalikdagi katta zaxira, xazina sabab bo'lgandir. Birinchi poydi. Men endi ko'p aytganman, anasam musulmon ukam. Endi u maktabda 5 o'qigan. Alochi. Ha, buni ham ko'p aytganman, o'sha katta kutubxona bo'lardi. Endi maktabda kutubxonasida kitoblar tugagan, hammasini o'qib bo'lgan. Keyin kolxozda kutubxonasi bor. Endi undan ham katta. Mana shuncha katta keladigan bo'lardi rostdan. Shunaqa kutubxona edi. Bir opamiz bo'lardi, bir kutubxonachi. Meni ashlaytganim, ashlaytib sahnada yurganim uchun hammaga men va nima edi, mashhur bo'lardim deb e'tiborda. E'tiborda ham opam juda yaxshi ko'rardi, o'sha kutubxonachi opa ham. Keyin Endi haftada bitta yoki ikkita kitob o'qirdik-da endi o'sha paytlarda haftasida. Keyin hozir muxlislar ham hayron va qiziqishda so'rashyapti, qanaqa kitob yozdilar. Endi u kitob deganimki,
bu ham bir shogirdlar uchun yoki bugungi kundagi bugungi kundagi masalan nima bu kitob hamma sohaga ham tushishi mumkin deb o'ylayman nimayaki Mahmud Namozov qanday o'zi mana shu sahnaga kelib qoldi degan savolga javob ha hayotiy hayotlarim yo'qotganlarim bu qayerdan bu kelib qoldi bu san'atga bu shunaqa nimaga erishdi degan narsaga hayotingiz hayotiy qaysi bir joylarda voz kechgan joylarimiz qaysi joylarda qiynalgan joylarimiz qaysi joyda muvaffaqiyatga erishgan joylarimiz yozilgan ko'rgan kechirganlaringiz haqida kitob ekanda hayotda ko'rgan kechirganlarimizni bir nima sifatida yozganmiz nomi nima edi yulduzlar shamoli biz ko'rsatuvimizni davom ettiramiz ketib qolish yo'q chunki hamma qiziqarli voqealar shirin suhbatlar va eng go'zal hit qo'shiqlar haligi Mahmud akamni eng jaydari sho'x qo'shiqlar hammasi oldinda hozircha esa navbat reklamaga demak bizda navbat tijoriy lavhaga marhamat Nuri, yaxshimisan? Menga qara, bunday qilib yotavermasdan tashqari chiqib biroz aylansang, oyog'ingni chiganlar yozlarmidi? Bosh kiydi dadasi, o'zimga qolsa yotarmidim? Bu oyoq qo'llar mehnatga o'rganga. Endi ishga yaramay qolgan. Og'rigan. Bo'g'imlarda kuchli og'riqlarning paydo bo'lishi manaman degan mehnatsevarlarning ham qaddini bukib yotoqqa bog'lab qo'yadi. Assalomu alaykum bo'jon. Va alaykum assalom Doniyor. Qo'lingdagi nima bu? Bumi? Bu nutva bo'jon. Nutva? Sizga hech qachon eskirmaydigan yaxshi bir maslahatni beraymi? Kasalni davolagandan ko'ra uning oldini olgan afzalroqdir. Qo'llaringizni bukishga, yuk ko'tarishga yoki qadam tashlashga tobora qiynalayotgan bo'lsangiz, nutva kompleksi, koksartroz, sonchanoq yemirilishi, gonartroz, tizza yemirilishi, poliartrit, bo'g'imlar yallig'lanishi va osteoporoz, suyak mo'rtlashishi kabi kasalliklarning oldini olish va ulardan xalos bo'lishda samarali yordam beradi. Nutva kompleks Abu Ali bin Sino retseptlaridan foydalangan holda 15 xil tabiiy o'simliklar majmuasidan tashkil topgan sog'lomlashtiruvchi immunitetni ko'taruvchi suyak va bo'g'imlarga ko'makchi bo'luvchi tabiiy qo'shimcha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom bo'tam. Bu ichkaridan bilan? Ha, boshqa qayerda ham bo'lardi bo'tam. Ichkarida. Kiraver. Men bu yerdaman dadasi. Iya. Nuri, o'zingmisan? O'zim bo'lmay kim bo'lardim? Qani, mana somsalardan olinglarchi. Hoziroq 71 kodi bilan 208-8282 raqamiga qo'ng'iroq qiling va malakali mutaxassislarimizdan mahsulotga doir batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Unutmang, Nutva kompleks o'z sog'ligiga befarq bo'lmaganlar uchun. Eslatib o'tamiz, biologik faol qo'shimchamiz dori vositasi emas, asosiy davolanish jarayonidan voz kechmagan holda iste'mol qiling. Otga mehringiz juda bo'lakcha, yaxshi bilamiz. Gap-so'zlarga qaraganda men endi do'stlarimiz aytib qoldi. Hatto deydi, Mahmud Namozovning ot fermasi bor Surxondaryoda. Yo'q. Rostmi? Yo, ot fermam yo'q, otim bor. Ha, oti bor-a? Nechta? Endi Surxondaryoda bor, Toshkentda bor, nimada bor. Ferma ekanda rostdan? Yo'q, endi Toshkentga jamlasak, endi bitta bu yerda, bitta bu yerda shunaqada. Qo'shdi bitta ferma. Ha, yo'q, unday qilsangiz bo'ladi. Chop turasiz o'zingiz, minib turasiz. Ha, ozroq. Ozroq. Yaxshi-da. Otda yurishlari bilinadi, turishlardan. Otda turganlar qomati tekis bo'ladi. Ot vafo deydimi? Yo'q, yo'q. Ot vafo. Otam do'sti. Xotin vafo. Jafodir balki. Yashayam, ochig'i men maza qildim o'zim. Rahmat, chunki bayram bayramday bo'lishi kerak. Qadrdonlar davrasi, yurakka yaqinlar davrasi, yurakka yaqin qo'shiqlar, raqslar. O'ylaymizki, kadr ortida turgan tomoshabinlarimiz ham mana shu haroratni his qilishdi, dam olishdi Anvarjon. Albatta. Biz yana Mahmud aka sizni sahnamizga taklif qilamiz. Sho'x ijrolardan bo'lsin. Qani marhamat. Qirqanizdan ilgari Hiyla, hiyla oy pari Qirqanizdan ilgari
Ağzı da pişi durdayı bu Ay parvuzu durdayı bu be Ağzı da pişi durdayı bu Kaşını kerem duruşu Cigit kat konu bordayı bu be Oyuma kurular oyday bu Ah badan ya moyday bu Oyum kurular oyday bu Ah badan ya moyday bu Cumya diya cuvarmak Tumar takkan tayday bu O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston xalq artisti Mahmud Namozovga qolaversa betakror raqqosamiz Irodaxonga katta rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Mahmud aka keling yaqinroq. Boshida aytdik-ku, "Ya qayerga ketyapsiz? Gul, oypari, oypari." Boshida aytgandik, "Bugun boshqacha bo'ladi", deb, to'g'rimi? Boshqacha bo'ldi. Bugun boshqacha bo'ldi. O'zimiz ham ochildik, sochildik, yayradik. Ochildik bugun lekin. Keldi ochilur chog'ing, o'zingni namoyon qil. Chunki Mahmud aka haqiqatda yurakka yaqin, qadrdonimiz. O'ylaymizki, aynan bayram kunlarida qadrdonlarni holidan xabar olasiz, xastalardan xabar olasiz, do'sti yoronlar birga o'tirib bayramni go'zal kayfiyatda nishonlaysiz, nishonlaymiz xudo xohlasa. Albatta, bir so'z bilan aytganda, yaxshilar, yaqinlarni diydori bilan bayram yanada zavqli, yanada totlidir. Afsuski, ko'rsatuvimizni mana shu joyda yakunlab sizler bilan xayrlashadigan vaqt yetdi. Ko'plar aytadi, biz sizler bilan xayrlashmaymiz deb. Yo'q, biz xayrlashamiz. Sizga ezgu niyatlarni yo'llaymiz. Niyatimiz ulug' mana shu yetkazgan shu go'zal bayram hammamizga muborak bo'lsin. Ramazon hayiti qalblarimizga osoyishtalik, tani jonimizga salomatlik, yurtimizga tinchlik, xotirjamlik, dasturxonlarimizga xud baraka olib kelsin. Keyingi hayit ayyomlarida ham yorug'ingiz bilan diydor ko'rish saodati hammamizga nasib etsin. Mehr muhabbat bayrami muborak bo'lsin. Mehr bulog'ini ichaylik qonib, muhabbatda yashaylik yonib, sen menga, men senga ishonib, g'animatmiz, omonatmiz bilsang azizim. G'animat omonat dunyoda faqat va faqat yaxshiliklarni bir-birimizga sog'inib yashaylik. Ayyom muborak bo'lsin. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Hayr.